Hammaga assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan bolalar Rayder bolalar. Bu videomizda bolalar Bulldropda Open Case bolalar 548 ta coinimiz bor bolalar. Shuni maksimal darajada ko'tarib ko'ramiz bolalar. Bunda biz kommentariyaga aytilgan keyslarni ochib ko'rishga maksimal harakat qilamiz bolalar. Ozroq keyslar aytilgan Hammaga bo'lsa, assalomu ochamiz bolalar максимальный. Damlama keysdan PUBG'da bitta oching, yuqori xavf gaz, lekin oching, yaxshi narsa tushsa 60 gol bo'ldi jigar. Men bir ko'rdim, rahmat. Omad aka, rahmat, Omad, rahmat. Omad брат, 99 dublondan ikkitalik oching. Standoff 99 dublondan ikkitalik o'rta hafta. Ikkalaringga bitta qilib ochaman jigarlar unda, короче. Birinchisi так PUBG'ga o'tamiz. Zaynab. Ovozni o'chiraman birinchi o'rinda. Yuqori hafta ochaman ekan birinchi damlamani. Yuqori hafta реально 100 talik minus beradi. Ko'tman agar plyus bersa. Ko'tman plyus bersa. Qaranglar, ko'tman aytdim, minus beradi, конечно. 40 berdi. Standoffga o'tamiz endi. Так 99 dublondan ikkita o'rta hafta ochamiz ekan. Ikki kishiga bitta qaytaman, chunki ikki kishi bitta keysni bir xil aytgan почти. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin bolalar. Kimga tekin promokodlar kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tib olinglar bolalar. Telegram kanalim ссылка si profilda bo'ladi. O'tib sizlar ham promokod olib video chiqarib ketishlar mumkin bolalar. Mana ikkitalik dublon ochdim, 198 taga. Bu ham 100 talik minus beradi. Javob. Da, yo'q, buni plyus. Voh, yaxshi. 339 berdi. Zo'r. Нормальный bolalar. 655 balansga ko'tardik. Standoff 179lik gaz bo'ldi. Jigar tandir oching xavfga gaz bo'ldi. 179lik Akr va M4 degan keys adashmasam o'sha. Tandir ochamiz keyin kichik xavf. Tandir kichik xavfda ekan. 179lik o'rta xavfda ochaveramiz uni. Mana. Lekin shu paytgacha tandir umuman plyus bermagan. Hozir ko'ramiz plyus beradimi yo'qmi. Qanday 163 ga ochdim men. Yax, бля, сотра bermayapti bu xarrabda. Voy бля. Ammo сотра berganda, бля, пиздец. Ну mayli, yana bitta ochaylikchi. Uni qimmat ekan bu, arzon deb o'ylabman uni. Zayba. Сотра bersamiz. Yo, блядь, сотра bermabdi. 760 ta yana bitta ochaychi, блядь. Juda qiziqtiryapti bu. Mana shu qiziqtiryapti. Ya xarab, eng musulmonlar сотра bermayapti. 60 ta edik. Так 700 ta balans bor, короче. Endi 179 akra ochamiz. Akra va M4 degan keys. Open case yaxshi ketyapti lekin bolalar. Omadli ketyapti. Kommentariyaga yozib qo'yinglar bolalar qaysi keysni ochishimni. Balansim normal bo'lsa albatta aytgan keyslarni ochishga harakat qilaman bolalar. Qayerda edi u keys? Pastroqdami? Bular keyslarni rasmini ham ochmayapman. 179lik. O'rta xavf ikkitalik, bittalik qani go. Legendarga bersa normal legendarga bersa nat gap. Lekin mifik kichkinam cho'tkisini bersa to'xta, voy. Eslatira bermaydi baribir aytdim. Billa uni olib ketdi. Yana bitta gaz ochaylik. Chiqaman keyin. Сотра berganda boshqa gap edi, billa. 224 сотра. Voy! Ammo narxlar o'zgaribdi lekin yana bitta ochay. Yana qiziqtiryapti. Voy, бля, 20% ekan 60%. Ha, бля, shuni beradi hozir tappa. Qancha 314. Voy, бля. Yaxshi. Nechta balans? 819 balans bo'lib ketdi. Xarrosh. Yana bitta gaz. Qiziqtiryapti, qiziqtiryapti. Endi javob mana shu 60 ta beradi. Ko'tman agar 60 bermasa. Aytdim. Ko'rdilarmi, bola, ko'tbasanmi? O, akim пиздец bor. Bir marta men FPS tushmagan shunda. Yana 700 ga tushib qoldik. Yana bitta risk qilaymi oxirgisini? Risk qilaymi yana bitta? Ya, блядь. Risk qilgim kelmayapti aynan. Aka, 33lik somsa ikkita oching o'rta hafta PUBG'da. PUBG'da Karlo kesdan bittalidan beshta oching. Karlo мусор u, блядь. Biror CS2dan akkariyatdan o'rta hafta oching. Somsa ochamiz. Bitta Karlo lekin bitta ochishim mumkin. Karlo yaxshi bermayapti umuman, блядь. Блядь. Так, PUBG'ga o'tib somsa ochamiz. 5 tamida nechta edi, Zaynab, ko'rmadim. Ikkita oching o'rta hafta ekan. Ikkita ochamiz ekan somsa. Somsa, somsa. O'rta haf ikkita 40 usiga ochdik. Nechisi beradi endi? Kaskalarda bo'lsa endi udar bo'lardi. Ikkalasi ham minus Zaynab. 20 minutcha chiqdi. 676 ta qoldi. Endi bitta Karlo ochamiz. Kanalda ham juda ko'p promokodlar tashlaganman bola, chunki ishdaman Zaynab. Ish itariyalik Karlo mana. 77 yuz ekan. Qanaqa hafta edi Zaynab? Ikkinchi hafta ko'ramizmi? Ya bitta o'rta hafta gaz. Uni bersa agar bilan 320 yuz tashlab beraman. 24 bersa agar. Мусор qancha? 49 ekan. Блядь, aytdim. 300 edi-yu, adashmasam qimmat edi, вообще. Ozgina narsa bor ekan o'zi, ozgina. CS2dan AK47. Qani? O'rta hafta oching. Okey. Soat ham 10 bo'ldi. Mazli, блядь. Ertaga maktabda imtihon bolalar, sizlarda ham imtihon bo'lsa kerak a bolalar. Jismoniy tarbiya пиздец qiyin shekilli, onasini emsa. Yugurishi bor. To'p otishi bor, voleybol bor, basketbol bor, Zaynab, блядь. AK47 qaysi edi endi? Adashmasam ana Velvormidi? Menimcha boshqa AK47 yo'q bo'lsa kerak-ku. 100 000 pul bor ekan lekin. Jigar boshqa yo'qda adashmasam. AK47 degan. Mana shu 49 deydi aytdilar menimcha. Katta ehtimol bilan mana shu. Mana shuni ochamiz, ikkitalik, uchtalik. Ya'ni kichik hafta 23 000 so'mga ochdik. Alfani bo'lsa ketmaydi. Давай 23 000 ga ochdim. Nasiya ber bir, voy bir 15 000 ber. Harom ekan. Bulpas o'tdimi? 24 ham блядь, bunaqangi 99 ga kechib beradi baribir. Kerak narsa. Короче, bo'pti. O'zimiz ochaylik endi. Уже 10 minutga yaqinlashdi video. Buni ham 31 kundan ko'tardim. Videoga olmadim. Narvonga chiqdim. 288 ta bo'ldi. Keyin sapir o'ynadim, блядь. Yedirsan deb turib 20 ta o'ynadim, блядь. 12x yorib qo'yibman ko'tga o'xshab, блядь. Hammasi 200 tikmoqchidim, bir kosa ko'p. Ko't bo'ldi. Nima ochaman endi? Tramp 5 talik ochamiz. 345 ta bir kunga. Bitta kichik xavf ochamiz, keyin bitta o'rta xavf ochamiz. Yana sotsam baribir yetadi-da, to'g'rimi, o'rta xavfda 5 talik ochganim. Qani, men 345 ga ochdim, ебать, bergan narsasi qaranglar. O! Uni ikkalasi ham satraymidi? Yaxshi, ikkalasi ham satray ekan. Так, 619 ta bo'ldi, endi Makimalarni ochaylik. Megumi Fushiguro deganlardan 10 tani ochamiz. Mana shular ham bir yaxshi berishi kerak. Mana shu Fushiguro ochamiz, bolalar. Так, buniyam kichik xavfmi? Kichik xavfni ochaveramiz, давай. 10 tali, let's go. 599, 590 ta bir coinga ochdik. Нож bermaydi umuman. Javob. Mifi ham bermasa kerak birorta. Qani, yomon 590 ga ochdim, bitta plyus bilib qolgani full minus va bilan. Qani, kontraktga kiraychi endi. Bilan uni o'ylab turishni qaranglar, мусор lar. Давай. 219 tikdan necha tushadi? 64 dan boshlab eng kam 64 tushib qolishi mumkin. 97 ta ekanlar. 153 tikdan necha tushadi endi? 301 bitta. 92, yana 92. Upgrade qilsam yediradi 100 talik. 292 ta qoldi. Voy bilay. 122 blok. Ay, skala olsam o'rtayapti. To'rttalikka yetadi. 300 ta bir coinga ochdim. Так, minus bersa kontrakt qilaman hammasini. Full minusmi? 300. 300 berdida. Так, короче, bolalar, shu bilan videomizni yakunlaymiz. Hammasini kontraktga tiqaman va upgrade qilaman. O'xshasa o'xshadi, bo'lmasa yo'q. 300 tikdan eng kam 90 gacha tushib qolishi mumkin. 300 tikdan 230 berdi. 230 da 460 ga qo'yaman upgrade'ga. Yo, 500 ga qo'yib yuboraymi? Millat, 500 ga qo'ysam shans tushib ketadi-da. Да, 460. 460 menimcha normalli. Crit shans tushmaydi, конечно. Uy bila tushdi. Yaxshi, bolalar. Так, sotamiz. 482 ta bir coin bo'ldi. Так, qani biz unda tandirdan ochaylik bir maza qilib, bitta-bitta aylantirib ochamiz. Tak ochamiz, bitta o'rta xavf ochamiz keyin. Bunaqalardan ber bir. Yaxshi, yana buni berdi. 278 bilan sitray bermabdi u. Sitray bilan necha foiz o'zi bilan 0.01% ekan. Xuyna beraman ular. O'zi tushsansi 3%, 278 berishi. Voy, famiz. 657, mana нахуй. Bolalar, ko'rdilarmi, пиздец, bolalar. 163 ga ochib 657, vahuye. Kambay, bolalar, kambay va minus 88. 2x yedirdi adashmasam. Ammo 657 ni yomon berdi lekin молодец. Хорошо. Voy блядь. Yo'q ekan u bu yerda. Nima berdi? Uni berdi, satray bermaydi. 80. Mana shu yana 80 berdi-da. Ya bitta ochdik. Ani yana minus. 112. Так, qani bu yerga kiramiz. 34 43, 34 43. Narvon o'ynaymiz-chi. Bu yerda yana mana shu yerda. Yo'q, yemabmiz. Mana shu dedim. Mana shu dedim. Да. Kontraktga kiramiz va ikkita narsa qolibdi yana. 192. Upgrade qilamiz. 80 da 160 ga qo'yaman. 160 ga qo'yaman, 46% ham tushmaydi bu. Bila tushib qoldi ko'p. Так, endi 112 ni 230 ga qo'yaman. O'yina tushadi bu. 46% ham. Tushmaydi-da, aytdim. Buni 160 midi? Qani 160 ta 300 ga. 300 ga gaz. To'xtanglar-da. Buni ikkalasini sotib turib, 699 ga keys ochamiz, bolalar. Mana shu to'g'ri qaror lekin, реально mana shuni to'g'ri qaror deb bilaman o'zim ham. 699 Arximagning sovg'asi. Ana shu keysni ochamiz, bolalar. Kichik xavf ochamiz. Kichik xavf. Nima tushar ekan endi? Ko'ramiz onasini inson. Qani? Qani, bismillah deb ochamiz. Qani 699 ga ana 2000 deb bersa, пиздец, 2300 deb bersa. Katta yo'q, легендарный narsa beray bu minusda. 881 yaxshi. Plus voy bila, roppa-rosa 1000 ta balans bo'lib qoldik. A bitta olsa endi легендарка yoki mana shular beradi-da javobda. Mana shular beradi-da. Ну mayli, yana bitta taktika qilib gaz yana bitta ochamiz. Pistolni bersa, o'ta пиздец bo'lardi. Navbatdagi 300, 400, voy, FAMAS chiqib ketdi, мусор, блядь. 636. O'qib desa ham bo'ladi. Ну qani yana bitta. Billa, qayerga kirib ketdi bu? Заебал. Necha kir? Uchtali, ikkitali go. 699 ga ochdik. Qani? Ya billa, вообще 489. Yana yetadi, yana bittaga. Yana bitta oxirgisi va nima tushsa ham bo'ldi. Короче, to'xtataman videoni. Bitta нормальный roq нож bersa bo'ldi, chiqib ketaman, jigar. Bitta yaxshiroq нож ber, yo'q. AWP, voy. Nima yeri AWP bilan sotiravermaydi. Mayli, bolalar, opingiz нормальный bo'ldi. Va oxirgi 28 9. Короче, bu yerda ikkita uchta bosib tashlayman, yutqizamiz, bolalar. Mana hammanglarga xayr bolalar, sizlar bilan, bolalar, Rayder bildirib bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, bolalar, Telegram kanalimga o'tib olinglar, bolalar. Telegram kanalim profilimda bo'ladi yoki postga kirib Crazy_bildirib_pm desalaring kanalim chiqib keladi, bolalar. Har kuni keyslar tashlab boraman, bolalar. Ana obunachilarni hammasi oladi va narsa tushirib 100 ga chiqarib ketadi, bolalar. И bu yerda 100 lik lobbilar, masalan, baraban qo'yganman, barabanga ID yozsalaring, kommentga o'zim IDlarni barabanga kiritib 100 ga tashlab beraman, bolalar. Mana videoni ham ko'rishinglar mumkin, bolalar, kanalimga o'tib 100 sini egasiga tashlab berganman, bolalar. Kanalimda hammasi halol bo'ladi, bolalar. Crazy_PM desalaring kanalim chiqib keladi, bolalar. Hammanglarga xayr, bolalar, sizlar bilan Rayder bildirib bo'ldi.